farzandni ota-onaga oq bo'lish turini 36 turi bor ekan. Farzandni yomonligidan ota-onani ko'ziga yosh kelib, kiprigini tagi nam bo'lib qolsa oq bo'lar ekan farzand ota-onaga. 5 toifa farzand bor ekan. Xohlang, xohlamang mana shu 5 tani bittasiga bittamiz to'g'ri kelamiz. Birinchi farzand toifasi ota-onani buyurgan birorta ishini qilmas ekan. İkinci toifa farzand ota-onani buyurganini qilar ekan, lekin zo'rma zo'r ekan qilar ekan, majbur qilar ekan. Burnini tirishtirib, yuzini tirishtirib, ish buyurayotganligini, yoqtirmayotganligini sezdirib qo'yar ekan. Buni sezgan ota nima deydi? Qo'ya qo deydi, o'zim qilaman deydi, borki ishingni qil deydi. Majburan qilganligi uchun hech qanaqa savob berilmas ekan bu farzandga. Uchinchi toifa farzand ota-onani buyurganini qilar ekan, qilib minnat qilar ekan ketidan. Yeganingiz oldida, yemaganingiz orqada maza qilib o'tirsangiz, yana nima istaysiz mendan der ekan. Minnat qilganligi uchun bu farzandga gunoh yozilar ekan. 4-chi toifa farzand ota-onani buyurgan ishini buyurganidan afzal qilib qo'yar ekan. Xotirib qilib qo'yar ekan. Buni ko'rgan ota-ona umringdan baraka top, bola, men sendan roziman, Xudo rozi bo'lsin. Menga qilayotganlaring farzandlaringdan qaysin. Dunyo turguncha turgin, iloho orqamda qolgin deb duo qiladi. Bu duoni olgan farzand to shu xizmatlarni farzandidan ko'rmaguncha dunyodan o'tmaydi. 5-chi toifa farzand ota-ona bilan birga yashar ekan. Ota-onani dunyo qarashini, xarakterini o'rganar ekan. Ota-onaga nima yaxshi ko'radi? Qo'l mevalardan nimani yaxshi ko'radi? İştaha bilan yeydi. Qanaqa ovqatlarni iştaha bilan yeydi? Go'shtlikmi, go'shtsizmi, suyuqmi, quyuqmi? Hammasini bilib, bu narsalarni ota-ona buyurmasdan turib muhayyo qilib qo'yar ekan. Palon narsa yegim kelyapti demas ekan, o'shani oldindan muhayyo qilib qo'yar ekan. Erta bilan uyqudan turdingiz. Alhamdulillah duogo'y ota-onangiz bor. Oldilariga kirdingiz. Hozir kirayotganlar bor, kirmayotganlar bor. Bir uyda turib otasi bilan 2-3 kunda ko'rishadiganlar bor, ko'rishmaydiganlar bor. Ota-onani duosini olgan inson o'tda yonmaydi, suvda cho'kmaydi. Otadan keyin, onadan keyin suyanchiq tog'imiz yo'q azizlar, ishonadiganimiz yo'q.